Avval xabar berganimizdek, 15 iyul kuni davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida poytaxt hamda Toshkent viloyatida koronavirusga qarshi kurashish bo'yicha ishlar tanqid qilinib, vaziyatni yumshatishga doir bir qator chora-tadbirlar belgilab olingandi. Shu munosabat bilan viloyat tibbiyot boshqarmasiga maxsus uskunalar bilan jihozlangan 25 ta tez yordam mashinasi xarid qilinib, ularga davlat raqam belgisi va ro'yxatga olish guvohnomalari topshirildi. Hozir ana shu haqda. Fuqarolar salomatligini asrash, koronavirus pandemiyasi davrida ularga sifatli va samarali tibbiyot xizmati ko'rsatish zarurligini, bu narsa kasallikni yengishning asosiy omillardan biri ekanligini davlatimiz rahbari tez-tez tilga olib, barcha bo'g'inlardagi rahbarlarni, xususan Toshkent shahri va viloyati mas'ullarini bu ishga alohida e'tibor bilan qarashga chaqirib, ular oldiga aniq vazifalarni qo'ydilar. Toshkent viloyatida kasallikka qarshi kurash samaradorligini oshirish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan, viloyat tibbiyot boshqarmasiga zamonaviy tibbiyot uskunalari bilan jihozlangan 25 ta tez yordam mashinalari xarid qilindi. Toshkent viloyati tibbiyot birlashmasiga taqdim etilgan avtomobillar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddi xodimlari tomonidan ko'rikdan o'tkazilib, ularga davlat raqam belgilari va qayd etish guvohnomalari berildi. Ushbu fursatdan foydalanib, tez tibbiy yordam haydovchilari bilan karantin qoidalariga rioya qilgan holda profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Mazkur avtomobillar viloyatda sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilishi rejalashtirilgan keng ko'lamdagi ishlarni boshlanishi. Yaqin kunlarda viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga yangi tez yordam ko'rsatuvchi zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan avtomobillar olib kelinadi. Amalga oshirilayotgan ishlardan ko'zlangan asosiy maqsad esa viloyat fuqarolarini salomatliklarini hamda harakatlanish xavfsizliklarini ta'minlashdan iboratdir.